Inoyatullo Andijoniy taqdim etadi. O'zbek shou biznesi yulduzlari. Aktyorlar, aktrisalar, sportchilar, siyosatchilarga ular kutmagan naqd. 33 savol loyihasi. Demek ki 33 savollar loyihasida ishtirok etyapsiz bevosita onlayn sabab men yengil COVID-19 bo'lganman. Yengil. Bunaqa og'ir emas. Tavba qildim. Bu bilan xaslashib bo'lmaydi-ku, lekin tavba qildim. Mana siz bilan gaplashganimdan beri endi yaxshi bo'lmayman. Xudoga beradi. Og'ir bo'lsa ham qo'rqmaysiz, og'ir ham normal. Ha, og'ir ham normal, xudo xohlasa yaxshi bo'ladi. Mana ham o'tib ketdi. Yaxshi mustaqil hammasi zo'rmi? Alhamdulillah, xudoga shukr. 33 savol loyihasi mehmonimiz O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Samandar Hamroqulov, showmen, ajoyib aktyor, ajoyib inson va nihoyat bizi kamtarona akaxonimiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nomingiz? Xush kelibsiz aka. Yaxshimisiz? Xush kelibsiz loyihamizga. Mana oylab kutdik, yillab kutdik, lekin shu kunlarga yetib keldik va nihoyat karantinlar yechildi. Hamma o'z murodiga asta-sekinlik bilan erishayotgan bir vaqtda 33 savol loyihasini yangi sonini yakshanba oqshomida e'tiboringizga havola etamiz va bugungi mehmonimiz yuqorida aytib o'tganimdek Samandar akam. Samandar aka, yaxshimisiz? Rahmat, xo'sh. Ishlaringiz yaxshimi? Savol berib charchamayapsizmi hammaga? Yo'q, charchashimga yo'q, sabab savollar o'rinli. Yaxshi. Yaxshi, shunaqa bir har kuni endi insonlar har kuni erta tongdan soat 7:30 dan meni ko'rishmasa-da, lekin har yakshanba kuni soat 18:00 da xudoga shukr kutadiganlar bor. 33 savol loyihasini. Qandaydir ma'noda bir o'ziga nimadir olayotganlar bor. O'zidan nimandir chiqarayotganlar bor bu loyihada. Unga gapni ko'paytirmagan holda savollarga o'tamiz bevosita. Mana shu vaqtgacha hayotdan olgan eng katta sabog'ingiz nima bo'ldi? Birinchi savol. O'ta ishonuvchan bo'lmaslik. O'ta ishonuvchan. Demak, ko'ngil bo'sh bo'lmaslik o'ta ishonuvchan bo'lmaslik. Demak, bu narsaning orqasidan pand yegansiz. Shuning uchun shunga amin bo'ldingiz. Ha, albatta, albatta. Ko'p pand yedik, pand yeganda. Insonlarda qanday insoniylik xususiyatlarini juda ham qadrlaysiz va o'sha narsa yo'qolib ketmasligiga o'zingizni hissangizni qo'shib kelasiz shu vaqtgacha. Insonlarda rostgo'ylikni men juda ham hurmat qilaman. Rostgo'y bo'lsa ham. Rostgo'ylikni yaxshi ko'raman va samimiylikni yaxshi ko'raman. Samimiylik va rostgo'ylik bo'lmaganligi uchun yolg'on ko'p ishlatilganligi uchun qaysidir ma'noda hozir odamlarni ham qanaqadir bir baloga giriftor bo'lishida yoki boshqa qanaqadir bir chigal ko'chalarga kirib qolayotgan ekan yoki nima qilayotganini o'zi tushunmaydi, o'zini yolg'oniga o'zi aralashib qolayotganlar ko'p bo'lyaptida va bu iloji yo'q, baribir atrofdagilari boshqalarga ham ta'sir qiladi. Shuning uchun yolg'on gapirmaslik, ilmsizlik ayniqsa juda qiynaydi. Ilmsizlik odamlarda saviya hammada emas, kimlardadir saviya pastligini, farosati yo'q ekanligini ko'rasizda, ana shu narsa sal baribir bizni xafa qiladi ozgina. Insof bersin deb insof tilab qo'yaveramiz. Oldin sizni ko'p ko'rardim, xususan Amerika Qo'shma Shtatlarida. Yaqin 4 yil ichida bir marta ham sayohatda ko'rmadim sizni, aynan Amerika Qo'shma Shtatlarida. Nimaga? Viza bermayapti qurib ketdilar. Bi? Amerika Qo'shma Shtatlariga bundan avvalgi borganlarimda hammasida deyarli turistik viza bilan borganman, gastroy viza bilan borganman. Bitta o'sha 2006-yillarda 2005-2006 o'qigan paytlarimda u yerda shunda menda student vizasi bo'lgan va yana turistik vizaga almashtirilgan. Lekin mani tushunishimcha, demak, o'zbeklarimiz taklif qilishganda 8-mart bayram arafalarida u yerda Amerikada bo'lgan paytlarimda taklif qilishgan, papirimizda kelib qatnashib bering deb. Ko'pchilik ishtirok etib berganman borib, lekin ular Facebook orqali va boshqa narsalar orqali bilet sotib olgan ekan o'sha paytda va buni reklamasini berib qo'yishgan.
elchixonani qonun qoidasi bo'yicha men turistik viza bilan borib konsert qilish huquqi yo'q menda. Va shu qo'pol nima deydi, qonunni buzganmiz mana shu taraflama. Turgan gapga Amerika shuning viza bermayapti. Bu ham imminda negramotnostligimizni hisobiga-da, o'zimizni aytib bilmaganligimiz hisobiga. Shunaqa bo'lgan. Keyin yana bitta sabablari bor. Masalan, men juda jahonga ishlab olaman, dunyo kezishni ham yaxshi ko'raman. Lekin oxirgi payt deyarli O'zbekistonda qolib qolib chiqqan chiqqanim yo'q. Avvalgida kecha unaqa hamma joyga borish tinch, uying tinch, o'zing tinch, atrofingdagilar bilan, yaqinlaring bilan birga bo'lish menga bir shu narsa ziyodaroq tuyuladi menga. Va vaqt imkoni bo'lgan paytda albatta oldin endi uylanmagan paytimiz bo'lgan, boydoqlik paytlarimiz bo'lgan, ko'p chiqib bitta o'zim ketaverardim qayerga bo'lsa. Aynan shunday. Hozir endi esa oilani o'ylash kerak, oilaviy borish kerak, qayerga boradigan bo'lsa ham. Bir o'zingiz emas, baribir. Har doim ham endi ayolim bilan boraveraman, borolmayman endi. Bir xil paytlarda faqat ayolim, onam ham olib ketib keladi birga, singlim ham olib ketib keladi birga. Endi mana ko'rdingiz, pandemiya bo'ldi, boshqa bo'ldi mana bir yildan beri, lekin undan avval ham borolganim yo'q. Televideniyaga bog'lanib qoldim bu yerda, sevimli telekanalda deyarli. Ko'p loyihalarda ishtirok etyapman va undan tashqari hozir prima efirga chiqdik. Buning har kuni shu yerda bo'lishim kerak. Ish sharoit shuni taqozo qilyapti. Demak, qanaqadir bir vaqtda bir kanikul olinganda, orada bir ikki hafta bo'yicha o'shanda bo'ldik. Tushunarli. Hozircha ish bilan bandmiz. Hayotingiz davomida tavakkul orqali erishgan yutuqlaringiz qaysilar bo'lgan? Hammasiga tavakkul bilan erishganman, alhamdulillah. Hozirgi paytda masalan hozirgi nimaga erishib turgan bo'lsam, buni hammasi azbaroyi tavakkalni hisobiga. Va ota-onani duolarini hisobiga. Tavakkal, ya'ni risk dela blagorodnoye deydi-ku haligi nimalar ruslarda. Risk qilmagan odam, tavakkal qilmagan odam baribir Xudoga tavakkal qilish kerak-da, bir nimagadir erishish uchun nimadandir ketish kerak. Shuning uchun hammasiga tayyor bo'lib Xudoga tavakkal qilish kerak. Baribir haligi hadislarda aytilgandek, avval otni qoziqqa boylab, keyin Xudoga tavakkal qiling deganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Sallallohu alayhi. O'shaning uchun odam baribir imkon qadar haligi tayyorgarligini ham qo'yish kerak. Tavakkal qilishdan avval ozgina bir tayyorgarligini ham qilish kerak-da, hisob-kitoblarni olish kerak. Ana undan keyin tadbirini biz qilaveramiz, taqdiri yaratgandan bo'laveradi. Inshaalloh. Shu vaqtgacha eshitgan o'zingizni ko'nglingizda, dilingizda har doim o'zingizga qaytarib yuradigan yoki insonlarga bir tatbiq qiladigan sahih hadis qaysi? Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni farzandlari turmagan farzandlari bo'lmagan paytlarida dushmanlari ularga Muhammadni dumi kesik. Uni undan keyin zot tarqamaydi. Undan keyin avlod yo'q. degan gapni gapirganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Allohga nola qilar ekanlar, Parvardigor shu mani bunaqa deyapti-yu bular deb aytganlarda Xudoy taolodan Jibroil alayhissalom vahiy olib kelar ekanlar. Eshitgan hadislarimdan biri shuki, ana o'shanda a'udhu billahi minash shaytonir rojim, bismillahir rohmanir rohim, inna a'toynakal kafsar fasolli robbika wanhar inna shani'aka huval abtar. Ya'ni Alloh alam hozir aniq men to'liq nima bilmayman, lekin ma'nosini taxminan eshitganimcha bilamanki, biz sizga Kafsar suvlarini berdik deyapti Xudoy taolo payg'ambarimiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga. Sizni butun shu musulmon ahliga nima qildik, rasul qilib yubordik sizni. Do'stim deb tanladim sizni, Kafsar suvlarini berdik. Bas, sizni abtar, ya'ni dumi kesik deganlarni o'zlarini abtar qilib qo'yamiz deydi Xudoy taolo. Ana shu hadisni ko'p eslayman men. Sabab chunki bilasizmi, odamlar xohlaysizmi xohlamaysizmi va bu hamma gapiraveradida, nimaki bo'layotgan bo'lsa inson Xudoim bekorga bermayapti va uni aynan shu odam uchun beryapti. Demak, qanaqadir bir sinov, qanaqadir qiyinchilik kelyaptimi, demak buni Xudodan yaxshilik uchun bo'lyapti bu narsa deb tushunish kerak deb hisoblaymanda man. Yana bir hadis bor, ya'ni Alloh taolo Muso alayhissalomdilar qavmi bilan yurgan paytlarida Muso odamlardan qo'rqadi, xalqdan qo'rqadida, odamlar bir ichiga bekinib yuribdi. Eslasangiz agar. Keyin oldiga o'tib olib yuradilar. Cho'ponda odamni qo'ydoqi bo'lganga mana odamlarni orqasiga o'tib olib, qavmini orqasiga yurib, bu yoqqa o'tsalar ham, bu yoqqa o'tsalar ham gapiraveramishda odamlarga.
ya Rabbi, bu adamlar ki nima qilishim kerak bular, nima gapiradi hadi buna deganda, bular mana gapiradi, biri xudo bordi, biri xudo yo'q deb gapiradi. Deb aytgan hadis bor ekan. Ya'ni odamlar gapiraveradi-da, odamlarning gapiga qarab, odamlarning og'ziga qarab ish qilish kerak emas. Odamzod borki, baribir xatodan soxtamas hamma. Shuning uchun, ya'ni masalan, chim odamlar bor. Voy ota bobosi katta boy bo'lgan, falonchi bo'lgan, o'shalarga xos to'y qilishing kerak deydi. Majbur qarz olib bir 500 kishi to'y qilishga harakat qiladi. 200 kishini ham dabdabali qilishga harakat qiladi. Nimaga? Odamlar gapiradi-da, mana bunday to'y qilmasam odamlar gapiradi. Odamlar bilan hisoblashuvlash, odam o'zi uchun yashash kerak. Odam qolgan odamlarni uchun yashash kerak emas. Shuncha xonlisi muallimisi, odamlar baribir gapiraveradi. Tabiatiga xos bo'lgan narsa bu. Shuncha odamlarni gapiga e'tibor bermasdan nima qilish kerak? Yashash kerak. Ijod qilish kerak. Albatta. Hozir kecha kunimizda o'zbek shou biznesimizni 3 so'z bilan ta'riflab bering Samandar aka. San'atdagi savdogarlar shousi. San'atdagi savdogarlar shousi. San'atdagi savdogarlar shousi. Rahmat. To'g'ri, endi bu ko'pchilik san'atni savdogari bo'lyapti-da, ko'pchilik san'atni fidoyisi bo'lmayapti. San'atni tark etib, san'at tark etgan do'stlaringizda qanaqa fikrdasiz? Endi har bir inson o'zi uchun o'zi qaror chiqaradi. San'at tark etgan do'stlarimizga nima deymiz? Qaysidir ma'noda havasimiz ham keladi, qaysidir ma'noda fikr qilamiz o'zimizcha, baribir pikka chiqqan paytda hammasini tashlab ketib olgandan keyin, bunga ham o'ziga yarasha sabablari bor demak. Demak, yaratgandan bizga ayon qilinmagan nimadir ayon qilindiki, bu odam to'la to'kis hammasini yuborishga majbur bo'ldi. Majbur emas, o'zi tanladi shuni, xohladi bari. Doim hammaga insof bersin, insof topib bersin har bir inson. Nima deymiz? Qalb o'ziniki, kimiki xohlasa ochib qo'yadi, ochib qo'ysa bo'ldi. Dunyoga nisbatan hech qanday muhabbatga ishlatib qolmaydi. O'ziga bo'lgan muhabbatdan boshqa ishlatib qolmas ekan. Jaloliddin Rumiyning kitoblarida, boshqa kitoblarda o'qiganingizda ham keladi baribir haligi sufizmda ham baribir. Inson baribir sekin-sekin baribir xudoga yaqinlashib boraveradi ekanda, 40dan oshgandan keyin yana ham xudo joy bo'lib qoladi. Yosh bo'luvchi birovga og'ir gapirmasdan, birov bilan yaxshi gaplashib, insonlarga imkon qadar shuda endi vazifamiz nima, odamlarni hojatini chiqarish, insonlarni qo'limizdan kelgancha og'irni yengil qilish. San'atdagi qolganlarga mana bir narsa deyolmayman, har birlarga Alloh rozi bo'lsin deyman, nima deyman? Amin, amin. Aytganingizga sayin oxim. Navbatdagi savol aynan bizning millatda ijtimoiy tarmoqlarda o'tirish odobi haqida. Qanaqa fikrdasiz? O'zbek millatini juda yaxshi qarayman. Yaxshi qarayman, lekin masalan, hozir bu yerda yomonligi yo yaxshiligi emas, o'zi umumiy olib qaraganda internetda bizni xalqimiz juda ham tez usvoyib oldi, o'ziga singdirib olindi, misol uchun. Internetda o'tiradi, yozadi o'zini fikrlarini. Yaxshi yomon hammaning ichida bor, lekin hamma millatda bor. Bu odamni zotiga xos bo'lgan baribir nima qilatlardan birida, odam zot baribir qalbni ichidagi, yurakni ichidan iymonni kuchi hammada ham bir xil emasda. Kimlar borku, kimlardir iymonni berayotgan ovozini yoki ruhiyatni berayotgan signallarini kimlardir eshitmaydi. Yoki eshitsa-da, quloq solsa-da unga ignor qiladi baribir, ignorirovat qiladi. Buni nima uchun gapiryapman? Misol uchun bir odamni g'iybat qilgandan ko'ra, yoki uni kayfiyatini xubton qilib, uni bir asabiga tekkandan ko'ra, odamlar bor, misol uchun qaysidir ma'noda biz san'atkorlar, kimlardir boshqalar orzu qilayotgan hayotda yashayotgan bo'lishimiz mumkin. Kimlardir orzu qilayotgan hayotda biz yashayotgan bo'lishimiz mumkin. Misol uchun doimo TV'da, efirda, odamlarni nazarida, e'tiborida, xalqni hurmatida, bu kimgadir yoqadi, kimgadir yoqmaydi. Biz kuzatib turgan muxlislarimizni hammasiga ham yoqmasligi mumkin. Qaysidir yoqmaydiganlari bor, aynan shu baxilligi, ichida ichqoraligi bor odamlar, ina qudrati bor odamlar. Bular imkon qadar shuni bekitolmaydida, shu sizni to'g'ridan to'g'ri yaxshi gapirib turgan joyingizda ham kommentariyalarda shunaqangi bir yomon fikr bilan sizni nimangizga tekis keladi, yoki sizni hayotingizda o'zini haligi nimani otgan odamni
Açıkçası ben Kennedy'nin atken adamı. Ne kadar yaptım bunu? Tarıkta konuşmalıydım bu genelde o adam. Bunu atken adamım. Tarıkta ben Kennedy'nin atken bendim. Tarıkta konuşmalıydım. Bunu alıp karakende madeniyatı var. Hamasını vermeyle unutuluştu hamasını. Lekin kub narsana hali ki... Bilmiyorum yani bir tanesini yaptırmayayım ben ki hali ki Uzbekçilik yoyu varış. Uzbekizm de varış. Bir tanesi Uzbekçilik de du. Nasıl yaşayamaz? Hadi Uzbekçilik yoyuruş gerekemez. Uzbek'in içinde Uzbek azaldan Uzbek'in orta babaları bütün dünyaya dozu bu kegen. Madeniyat bu içeyen başka bu kegen bu içeyen değil. Oşan çün. Uzbekçilik de bu işe bakıldı. Uzun musun milletimiz uzun musun? Başka bu kegen. Başka bir yapla bile. Tamattın kemiz basitir var. Bunu kabul iş gerekemez. İctimai tarmakta oturgenler içinde zor fikir bildirgenler var. Bilesin mi? Tıla. Şunaka ayarlar var, şunaka insanlar var ki samimi için yüreğinden yazardı da, gapını yazardı da. Mana şahsi hayatımda uzunluğunda böyle etken muammalarımı hatta ki biledigen iki çıkır geçir, biledigen bu kızda vardı. Şuna yordam bir konunu, okey, ben yordam kılıyız. Ben de imkan var. Geleyim, ben de kıkırıyım, ben de. Sonra başlayacağım, yordam bir iş hareketler, hadi başa kılış. Ola kuvvetleşik hareketler. Derdizi o zaman derdik var dediğin adamda bak. Umru uzağa basa şuna ki insanlar ki can fida değilsen de iyi akşam adamlar ki. Lekin yaman hemen cahide hem vardı. Hani adamlar da koyun gari ki kuliz tak kılıp buraya yaman yapar sizden buranı alırsan yok dediğin adamlar gerek var başlık arasından. Ben bizi sohbetimizi var dediğin adamlar var ki. Milyonlar, internet, iştimai, darmaklık var dediğinler var. Madaniyatınızı saklasınız o yüzge yakışı bari var. Her bir insan madaniyatlı bir adaptı buluşu ki hareketli. Bu fakat dosun ki fayda. Eğer yaman insan bu sen buranı korunmuyor diken, buraya giren kumrat kıra diken, bir hani ki insanın içi de organizminde güzelken parazit kurtlar var. Rusçası ki glistri diydi. Hani o şuna hangi glistri yokuşarken bir gece bularırken o zaman. Şuna kadar gece adam bularırken bu ise onun farzantları hem kurdu şuna hani gece buluşu devam eder. Genetik ilacı yok bu narsa. Ajdoddan avlat. Ya o doğradı bu narsa. Çünkü o'zingizda sezdingizmi narsani? Sizda bolangizni qaytarilmasligi uchun bartaraf qiling o'zingizda, shu imkon qadar kurashing shuni yo'qotishga baraka topib. Qolganlarga yaxshilik qilishga harakat qiling. Faqat havas qiling, faqat havas bilan. Archa yoki terak osmonga qarab havas qilib, yulduzga qarab havas qilgani uchun uni bo'yi osmon bo'yi bo'lib shunaqa baland o'zini o'tadida. Shuni aytmoqchiman, menga faylasuf. Yo, menga juda ham yoqyapti shu kofeni ichgan saris yaxshi gaplar kelish yana ham ko'payyapti deb o'ylayapman. Sezilyaptimi? Yo'q. Uyg'onma, uyg'onma. Borgan sari uyg'onmasiz. Navbatdagi savol. O'zbekistonda mavjud telekanallar haqidagi fikringiz qanaqa? Umumiy fikrim normal. Yo'q, kamchiligini ham, yutug'ini ham aytishingiz mumkin bu yerda. O'z kanallarimizda bo'lsalarda juda ham ko'p narsani mumkin emas. Yo, to'g'ri kelmaydi, yo, mumkin emas. Masalan, men o'zim o'z kanalimda ishlaganman. 98-yilda beri men doim shartnoma asosida ishlab kelganman. Omad yulduzi degan ko'rsatuv bo'lardi 98-yilda. Ana o'sha 98-dan beri hozirda bizdan 22 yil bo'pti. O'z kanalimda men tajribam boshlangan. Radioda ishlaganman, o'z kanalimda ishlaganman. O'z kanalda ko'proq haligi bu mümkün emas, bu mümkün emas, ana bu mümkün emas, bu mümkün emas degan narsalar ko'p, hatto ziyod ko'p bo'ladi va natijada odam ijod qilish kelmay qoladi. Ijodkordan, chunki atrofingda hamma narsa qolibdan iborat bo'lgandan keyin yoki hamma yo to'sib bo'ladigan bo'lsa, bu qanday ijod qila olasizmi? Lachasli kanalda, lekin Go'z kanalda men ssenariy bilan ishlashga. Go'z kanalda ki aynan o'sha yuqoridagi aytilgan mumkin emas degan narsalarni singirib bo'lganmiz deb o'zimizga singib ketganligi uchun masalan ikirga soqol qo'yib chiqmaslik. Chastli kanallarda mumkin, xususiy kanallarda ancha erkinlik berilgan haligi yoshlarga yoshlar bob. Yoshlar kiyadigan kiyimlarda inchik harakat qilamiz, lekin Go'z kanalda yo'q. Bizda shuni stroga kostyum uchun bo'lish kerak, oq ko'ylak bo'lish kerak. Kiyinishku mayli, hozir sekin-sekin erkinroq bilan bo'lyapti. Doimiy bir xillikdan qochish kerak deb o'ylayman. Masalan, seriallar olinayotgan paytda yoki qilinadigan ko'rsatuvlarda yoshlarni hozirgi paytdagi yoshlar nimani ko'ryapti? Dunyoda nima bo'lyapti? Dunyo yoshlari nimaga qiziqyapti? O'sha narsalarga o'rganib bir shoular asosida yoshlarni ularning geroyi bo'lgan odamlar orqali qanaqadir bir o'sha qahramonlar orqali yoki ularga tanish bo'lgan zvuklar orqali, soundlar orqali kirib ko'ngliga yo'l topishimiz kerak. Madde, nasıl çalışıyor? Hadi, şimdi hem kub kemçiler olsun, hadi siz bilem
Sizlarni navbatdagi savolga o'taman. Samandar aka bo'lmasam, navbatdagi savol kino industriyasida, aynan o'zbek kino industriyasida bir men yoshligimda bo'lgan narsa bu. Muhabbat sinovlari filmi chiqqandan keyin shu sizlar pochinqi bergansizlar-da. Esimda bor. Hattoki panorama kinoteatrini oynalari singan muhabbat sinovlari kinosiga kirish tushish uchun ko'rish uchun. Yana bir kino ishlash o'zingiz aynan o'zingiz rejissyor sifatida yoki aktyor sifatida qandaydir bir kino yoki serialni rejalashtirganmisiz yaqin kelajakda? Serialda o'ynayapman. Mana hozir bugun ham aynan shu serialga taklif qilishgan. Shu serialda suratga tushyapmiz. Hozirgi paytda seriallar sezoni bo'lyapti hozir odamlar. Karantin kinoteatrlarda kinolishdan ni bugunni odam yo'q, o'shancha hamma teleseriallar qilib, seriallarni televizorlarga sotadiyapti. Bu seriallar serialga qilib. Hozir birdaniga orada 13 yil orada juda katta masalan tafovut kirib bo'ldi, absolyutda kinoga misol. Açıkını etmem, onun bir taklifler bu gene, yok kinoge. Hazır ise şimdi birden ege bitti vakti uzdu, bu turta serialda oynayışı kere doğru geliyor. Ve ilacı barca hamalar geldi keriyle, bu bana ki, bana da düşüyor ben, 10 kundaki bunu da düşüyor ben, 10 kundaki bunu da düşüyor ben. İşte kılıp hazır, aytelik 2021 yıl, bahar aylara geçe, rejalaştır borulgen hazır ben. Siyonkaları, bazı serialda oynayıp ben kinolarda. Uzun kino kılıç, kalkışım yok. Çünkü bu kinonun içine yan, bu biznes içine yan, içine yan bir uzun her şey bir numaralar var diye adamlar içinde. Konkurentliği var, içine yan bir kolu kirliği var diye adamlar hani gibi kurduğunuz mesela. Bu biznes denince de 5 hafta adamlar. Manapole var. Manapole var. Ha, ben Manapole'de kimle bulam tartışıyor, birleşiş falan yapıyorlar. Ben erkeği cevap verme. Ben ge rejissör böyle başımı artık bir de kinonun başta ağır geçiyor. Rejissör ette kapma kahramanı değil aslında öyle gereğiydi. Onun nagruskası kokura. Çünkü ben en yakışıklı özümün kahramanım rolünü verirse o küçük bir generar rolünü konuktuğradıken olsa ben oynayayım ben onu da bir yakışık generar verirse. Ondan sonra kitap okuyordum yakışık. Çınarlı. O navbattaki soru var aynen kitap hakkıdır. Ahırgı okuyan kitap siz kaysa mı oldu samanlara ki? Hazırgı ahırgı okuyan kitap. Okuyordu. Jalal-ı Rumi içindeki içinde. Jalal-ı Rumi içindeki içinde. İçindeki içindeki nümanı... Anastasiya Novak. Anastasiya Novak'ın kitapları da onda hem psikoloji, onda hem Anastasiya Novak kitaplarını okusayız. Yerde Sensei 1 ve Sensei 2, Sensei 3, Sensei 4. Uzun umuman hayat azaldan. Nema bilen nema birbiri bilen kuraşıp geliyaptı. Bana şu doğrusu da umumi için tarafta. Yaşlılık bilen yamanlık, tasak bilen soğuk. Bu kontrast doğrusu da insan hayatı umumi dini kitoblar azaldan payg'ambarlar hayoti yoki Iso alayhissalomni qavmi qanday bo'lgan-ku Iso alayhissalomni qavmi qanday bo'lgan. Inson u yerda ikki xil narsani tushuntiradi. U yerda payg'ambarlar hayoti yoki dini kitob emas bu. Shunchaki sensei u yerdagi ustoz o'zini barcha bilganlarini shogirdlari bilan bo'lishadi. A u ustoz barcha kitoblar bo'yicha ham olim, ilohiyat fakultetini bitirgan olim bo'ladi o'zi. Yakka kurash bo'yicha chempion bo'ladi, master bo'ladi u odam. Dünya karakteri boyunca uzun şagirdlerini tayarlayıp insanlı Kudayım insanlı kanaka derecede mükemmel şuna kanki bir biyolojik robot diyemiz mi kanaka da şuna kanki mükemmel kıp yaratkarlığı doğrusu da. İnsan uzun haklısı hemen arsa buluşu, uzun işanç buluşu, insan uzun işanç kereliği bir de hemen arsa bu arada o kitapta bence yok karlığı. Mesela Isaac Newton aykeli olma başı göçüşkenden ki uşağı tartışık için topken ve bu gaye Isaac Newton'a kirgendi boyunca yok. Isaac Newton'un ustazı Yahud bo'lgan ekan ve o ustazı Isaac Newton onu konuda kalk şagirdin singari bo'lgan ekan ve maksimal faydalangan ekan o'zini şagirdidan. Qur'onga kelgan paytda Umar Hayyomning ustozlari bilan tanishar ekan ve ulardan Qur'on ilmini o'rganib, ilmi orqali bilganlarini qo'lyozma qilib yozgan qo'lyozmalarini o'sha Yahudga topshirar ekan. O'sha qo'lyozmani olib, bu ya'ni bu ilmni tarqatgan borib u yoqqa ham, Yevropada ham tarqalsin bu ilm deganda, bu kelib o'sha ilmni kelib hammaga tarqatish emas, balki bu ilmni hammasini bitta Newtonni o'ziga singdirar ekanda va Newtonni tarbiyalab katta qilib o'sha paytda o'zi xuddi spasiyus qilib ko'targandek bo'ldi. Nasamun deyli, gospodin Newton nikto, uni o'sha olim bo'lishida uni nima o'kish baribir aylanib kelib biz bu tomondagi o'sha katta aziz avliyolarimiz kelyaptida baribir. Mana bu narsa bor.
İzosmus degan kitoblari bor, Allatra degan kitoblari bor. Zo'r, men bilasizmi, odam dunyo qarashiga ochilib boraveradi va hozirgi sharoitdagi bo'layotgan narsalarda hayotda nima ro'y beryapti va qayerdan keldi men bu pandemiya kasalligi qayerdan keldi? Bu pandemiya haqiqatan chiqib ketdimi yoki bu ssenariy asosida qilinyapti biz bittani? Ssenariy asosida qilinyapti hammasi. Xo'p, yaxshi. Bu nima maqsad buni qilishdan? Mana mana qanday narsalar. Bu yerda juda katta narsa, ko'p narsalar yozilganda va uni o'qib chiqish men juda ham qiziq. Mana umumiy aytsam, mana shu Anastasiya Novik shu kitoblarga yopishganimga deyarli 3 yil bo'ldi. 3 yildan beri o'qiyman. Har bitta kitob 140 varaq shunaqa atrofida. Lekin rus tilida yozilgan elektron variantlari ham bor, versiyalari ham bor. Shunaqa ekan. Rahmat. Anastasiya Novikova, eslab qoldik. Bizni ko'rayotganlar ham eslab qolishsin. Men ham juda qiziqib qoldim. Xudo xohlasa menga ham berib turasiz Samandar aka o'qigani. Navbatdagi savol chet elda yurgan musofirlar haqida, ya'ni o'zbek yurtdoshlarimiz. O'zingizdan bir paytlar musofir bo'lgansiz. Ularga qanday maslahat bera olasiz? Hozir kechki kunda. Musofirchilikda yurgan farzandlarga, ukalarimizga, akalarimizga, qadrdonlarimizga do'stlarimizga muqaddas kitoblarda yozilgan va biz juma namozlariga chiqqanimizda ham, boshqa joyga chiqqanimizda ham erkak kishi oilani boqish uchun ko'chaga chiqdimi? O'sha chiqqanidan boshlab qadamiga ajrlar yozilar ekan, uni gunohlari kechirilar ekan va juda ham ko'p savoblar yozilar ekanda. O'sha farzand bola chaqani boqish maqsadida, tirikchilik qilish maqsadida musofir yurtga kelib, Rossiyalarga ketib, o'sha yerdagi qiyinchiliklarni ko'rib, ularni boshida ko'chayotgan faqat Xudo va ular o'zi biladi uni boshida qanaqa qiyinchilik bo'layotganligini hammasi. Shuning uchun dilidan o'tgani Xudoimga ayon. Yuragingiz keng bo'lsin. Parvardigor, men haqqilarga duo qilaman doim. Musofirchilikda yurgan odamga oson emas. Men o'zim Amerika Qo'shma Shtatlarida yashab buni bilganman. Qay darajada ba'zi sharoitingiz bu qaladingiz to'liq bo'lgan bilan hisoblanmaydi deb baxt. Bu yerda boshqa tushunchalar bor, bu yerda boshqa hissiyotlar bor. Balki yurtni sog'inchi odam Samarqand Buxoroning rasmini videosini ko'rsam yig'lardim sog'inganimdan O'zbekistonni. Va ularda ham xuddi shunaqa narsa bo'layotganligi aniq. Chunki ko'p ketib ozi qoldi. Sabr. Vatavasov bil haqqi vatavasov bil sabr deydi. Chunki inson sabrli bo'lavorish kerak baribir. Sabr bizni hamma narsaga o'rgatadi. Sabr bizni charxlaydi. Sabr ko'p narsaga o'rgatadi bizni. Sabr qilish o'rganishimiz kerak. Va o'kinmasdan, achinmasdan taqdirga tan berib har bir bo'layotgan narsa, har bir bo'layotgan holat bu Xudodan bo'layotganligini tushunishimiz kerak va bo'layotgan voqeilikni o'z holiga qo'yish kerak. Unga qarshi kurashib o'zini qiynagandan ko'ra yaxshisi uni o'z holiga qo'yish kerak va taqdirga tan berib shukr qilib kuzatishda davom etish kerak. Qani endi nima bo'lar ekan? Mana shunaqa odatim bor, balki faqat men uchun ko'rsatayotganligini his qilaman bir xil voqealar bir. Bu narsalarni men uchun ko'rsatyapti Xudo. Nima deydi? Yonimda yerda bo'lmayapti bu narsa yoki u ko'rmayapti bu narsani. Ha, demak men uchun ko'rsatyapti deganda buni Xudoim deb tushunaman-da o'sha paytda. Musofirchilikda yurganlar oila bola chaqani boqaman deb o'sha yerda birovning yurtida urug'i qul bo'lib kimdir og'ir ish, kimdir mayib bo'lyapti, kimdir olamdan o'tib qolyapti, o'lib qolyapti kimlardir. Taqdir ekanda endi. Umri qisqalar o'tib qolyapti. Lekin har nima qiladigan bo'lsak ham aql bilan ikki tushlariga tilakdosh edim. Bu yerda mushlashmasdan, oilada bu yerda ota-onalari, uydagilari, ular uchun yaqinlari kutayotganligini esdan chiqarishlari kerak emas. Uyda yaqinlari bor ekanligini esdan chiqarish kerak emas. Baribir musofirchilikda inson 70 yil yashagan taqdirda ham baribir qachondir shu ona vatanimga qaytaman ko'z degan o'y bilan yashaydi-da O'zbekistonni qayt ko'rgisi keladi. Rahmat Samandar aka. Loyihamizga o'zingizni so'zlaringiz, gaplaringiz agar ko'rgan bo'lsangiz bundan oldin birorta sonini. Yaxshi loyiha, yaxshi g'oya. Savollarni yanada kuchaytirish kerak mana. Intrigu ishi insonni ichini ochib bera oladigan va qaysidir ma'noda odamlarga hammamiz bir xil odammiz-da, hamma boshidan bir xil narsani o'tkazadi, hamma. Bitting chiqamiz hammamiz, faqat hammada har xil ko'rinishda keladi o'sha muammolar. Suhbatda samimiy bo'lishsin hamma. Savolga javob berayotganda ham yolg'on gapirsa bilish kerakki, u yolg'on bilan o'zini aldab qo'yadi. Shuncha iloji boricha yolg'on gapirmaslikni rostgo'y bo'lishga harakat qilish kerak. Siz loyihangizga tilagim, loyihangiz bundanda gulkirasin. Tillo, siz judayam haqiqatdan ismingiz zo'r qo'yishganda, tillosiz. Endi probalaringizni ko'rmaganman, ko'rish imkoniyatimiz. Bo'layotgan suhbatlar siz mana
tomoshabin bilan oddiy xalq tomoshabin bilan mashhur yulduz bo'lgan san'atkorni o'rtasidagi ko'prik bo'lyapsiz. Ularni ular bilan yaqinlashtirishda qaysidir ma'noda ko'prik bo'lyapsiz. Ularni ichki dunyosini ochib berishda va hokazolar. Tomoshabinlarga yozadigan savollarni ham hisobga oling, inobatga oling. Mayli, 33 ta savolning yerdagi 35 ta savol bo'lar. Yoki 33 ta savolni qaysidir birlarini o'zgartirasiz u tomoshabin beradigan, muxlis beradigan savollar bilan. Savollarni borgan sari kuchaytirib, bor urush kerak bu. Rahmat. Albatta, maslahatingizga quloq solaman. 33 ta savol o'tdimi o'zi? O'tdi. Inoyatullo Andijoniy taqdim etadi. O'zbek shou biznesi yulduzlari. Aktyorlar, aktrisalar, sportchilar, siyosatchilarga ular kutmagan naqd. 33 savol loyihasi.